Qizlarjonlar, do'konimizga mana shunaqa полоска полоска li ползамок, judayam chiroyli turadigan, muzdekina materialga ega ползамок larimiz kelgan. Xullas kalom, ko'rishinglar mumkin, Xitoyniki bularimiz. Mana, ko'rsanglar bo'ladi, Xitoyniki, mana, kodlari bilan kelgan. Ko'ryapsizlarmi? 12.70 deb yozsanglar, kodlari chiqib keladi. Agar Xitoydan заказ uradiganlar bo'lsa, Xitoydan заказ ursanglar ham, ancha qimmatga tushib ketasizlar. Undan ko'ra tayyorini mana ko'rib, ushlab ko'rib, sifatlarini tekshirib olib ketishinglar mumkin, qizlar. Baribir hamchi bilmaysizlar Xitoydan qanaqa kelishini. Undan ko'ra borini maza qilib olgan yaxshi. Kargosini o'zi ham falon pul bo'lib ketadi. Yoqali замок li varianti bor ekan, yoqasiz futbolka varianti bor ekan. Polo brendi tushirilgan. Полоска si katta kattasi bor ekan, kichkinasi bor ekan. Narxlari 120 000 so'mdan. Judayam chiroyli turadi, нежный turadi. Yubkalar bilan ham, shimlar bilan ham kiyib olaverasizlar, joggerlar bilan.